İngiliz tili grammatikasidagi madal fe'llardan biri bu might madal fe'li. Biz undan mumkin ekan, mumkin edi, ya'ni o'tgan zaman shaklida shuni ilojisi bor edi ma'nosida foydalanamiz. Masalan, he said that he might get to work by bus. Ya'ni u aytdiki ishxonasiga avtobusda borish mumkin ekan. Bu holatda biz may madal fe'lini o'tgan zamonga tuslab qo'yapmiz. Ya'ni mumkin bo'lmoq fe'lini ilojisi bor ma'nosida keladigan madal fe'lini o'tgan zaman ko'rinishida qo'llayapmiz. Shu sababdan mumkin ekan, mumkin edi deb tarjima qilinadi va umumiy ma'nosi ilojisi bor edi degan ma'noni anglatadi. Buni albatta inobatga olamiz, degan umiddaman.